Do'stlar, men yangi kanal ochdim. Mana kanalim mana shu dakanlar. Dakanlar mana shu dakanni bir 500 mingga oldim. 500 mingga olingan. Makis tug'yapti. Tug'yapti. Bu oq tovuqlar tuxumga bittasi tug'yapti, qolgani tug'mayapti mana. Oq tovuq katta-katta. Bu yerda quyonlar bor. Jun to'kkan. Bir ikki kunda tug'adi. Ustini yopib qo'yamiz. Ustini yopib qo'yapman. Keyin dakanimiz bor. Kores. Bu bitta tulay bilan urushib ketgan ekan. Boshi ochilib qolibdi. Ha, tovuqlarimiz bor. Bu yerda dakan. Shunaqa gaplar. Bularga makka beraman mana. Ha, bitkisini berib qo'yaman. Mana. Men makka beraman naq dakanlarga.